azizlarim ko'rib turganingizdek ong osti dasturlari inson hayotiga juda katta ta'sir o'tkazadi bizning ong osti dasturlarimiz bizning hatti harakatlarimizni boshqaradi masalan qo'rqqan odam balandlikka chiqmaydi suvdan qo'rqqan cho'milgani bormaydi anhorga basseynga to'g'rimi masalan xafa bo'lgan odam erkaklardan xafa bo'lsa erkaklarga yaqinlashmaydi do'stlardan xafa bo'lgan odam do'stlarni uh, tanlaydi ya'ni menga do'st bo'ladimi bo'lmaydimi degan hadik bilan tanlaydi do'stlardan xafa bo'lish xafachilik bular buzg'unchi dasturlar bular negativ dasturlar va bu negativ dasturlar kelajakda uh, pochkada toshlar oshqozon osti bezlarini rivojlantiradi ya'ni bu kasalliklarni inson tanasiga olib kelishi mumkin bu psixosomatika qo'rquvlar esa inson tanasini larzaga keltirib immunitetni tushirib yuborishi mumkin azizlarim sizning ong osti dasturlaringiz sizning hayotingizga juda katta ta'sir o'tkazadi hattoki katta pullarga erishishingiz uchun hattoki karyera va biznesda rivojlanishingiz uchun siz hech bo'lmaganda boylarcha fikrlashni o'rganishingiz kerak boylarcha fikrlash bu o'zi nima degani bu degani boylarning dasturini ongingizga olishingiz kerak degani chunki boylar puldan qo'rqmaydi boylar e, boylardan qo'rqmaydi boylar katta bizneslar yurg'izdirishdan qo'rqmaydi ularda qo'rquv dasturlari yo'q shu sababdan ong osti dasturlarini o'rgansangiz ong osti dasturlarini yechishni pozitivga o'tkazishni bloklardan xalos bo'lishni o'rgansangiz sizning hayotingiz ajoyib tarzda o'zgaradi siz biznesda ishingiz yurishib ketadi karyerada yuqori cho'qqilarni zabt etasiz tanangiz sog'lom bo'ladi doimo yosh ko'rinasiz o'zingizni yoshingizdan yosh yaş ko'rinishni boshlaysiz va bular barisi aynan sizning ong osti dasturlaringiz natijasi